2017 yil davomida ochiq muloqot ko'rsatuvi ijodkorlari Toshkent shahri va viloyatidagi deyarli har bir tuman va shaharga borib, ko'p qavatli uylar va mahallalardagi sharoit, kommunal muammolar, kuz-qish mavsumiga tayyorgarlikni o'rgandi. Hokimlar va mas'ul mutasaddilar ishtirokida jonli efirda bo'lib o'tgan muloqotlarda odamlarning dardiga, tashvishiga yechim izlandi. Yodingizda bo'lsa, ana shunday muloqotlarimizdan biri Chirchiq shahar hokimi va hokimlikning mutasaddi rahbarlari bilan 2017-yil 20-sentyabr kuni tashkil etilgan edi. Unda Chirchiq shahri aholisi o'zlari uchun muhim masalalar yuzasidan ko'plab savollar, murojaatlar va takliflarni o'rtaga tashlagan. O'z navbatida mutasaddilar o'z munosabatlarini bildirib, rejalarini aytgan edi. Mana oradan 3 oydan ortiq vaqt o'tdi. Muloqotda ko'tarilgan masalalar, aytilgan rejalar qanday yechim topdi? Ana shu savolga javob izlab Chirchiq shahriga bordik. Shunday qilib, ochiq muloqotdan so'ng ko'rsatuvda Chirchiq shahri 2017-yilda Chirchiqda aholi turmush tarzini yaxshilash maqsadida qator ibratli ishlar amalga oshirildi. Xususan, ichki yo'llarni ta'mirlash, ko'p qavatli uylarda yashayotgan aholiga yaxshi sharoitlar yaratish, ichimlik suvi, tabiiy gaz, elektr energiyasi ta'minotida uzluksizlik va sifatni yaxshilash borasida qilingan ishlardan aholi mamnun. Ochiq muloqot vaqtida Chirchiq shahar Haydar Mahmudov mahallasida yashovchilar qo'ng'iroq qilib, ichki yo'llar ta'mirga muhtojligini, simyog'ochlar sinib yaroqsiz holga kelib qolganini hamda ko'cha chiroqlari yo'qligini aytib, hokimiyatdan yordam so'ragan edi. Shundan so'ng o'zgarish bo'ldimi? Bugungi holatni bilish maqsadida mahalla faollariga murojaat qildik. Hozir 150 metr asfalt yotqizildi. Yana shu turar joyda o'zimiz fuqarolarimiz yana undan tashqari 150 metr joyga asfalt yotqizishdi. Hozir mana o'zingiz ko'rib turgan edik, shahar har bir simyog'ochga yoritgichlar o'rnatilyapti. Chiroqlarimiz bor. Eski simyog'ochdan yangi simyog'ochga simlarni o'tkazdik. Mahalla xursand. Mahallada ko'tarilgan muammolar yuzasidan keng ko'lamli obodonlashtirish ishlari olib borilibdi. Aholi murojaatlari e'tiborsiz qoldirilmabdi. Ochiq muloqot vaqtida Chirchiq shahridagi bozor haqida lavha namoyish etilgan edi. Ana shu lavhada ko'tarilgan masalalarni esga olamiz. Toshkent viloyati Chirchiq shahrining dehqon bozori. Bir vaqtlar mana bu ko'chada harakatlanishning deyarli imkoni yo'q edi. Bozor oldidan o'tgan yo'l, ya'ni Sharof Rashidov ko'chasidagi betartiblikka bu safar chek qo'yilibdi. Lekin yo'lning holati qoniqarsiz. Ma'lumotlarga ko'ra, o'ydim chuqurlariga to'la bo'lgan ushbu yo'l anchadan buyon shu zaylda yotibdi. Bundan esa fuqarolar, ayniqsa haydovchilar juda norozi bo'lmoqdalar. To'g'ridab, agar Sharof Rashidov ko'chasi dehqon bozoriga olib boruvchi asosiy yo'llardan biri ekanligini hisobga olsak, albatta, mazkur ko'chada ta'mirlash ishlarini olib borish lozim. Смотрите, какая дорога вся. Вся разбитая, как на ней ездить-то? Постоянно. Вот, съездите ещё в четвёртый, там тоже дороги такие же. А зимой здесь состояние как? Люди пострадают, да? Пострадают, машина страдает, так я. Расходы идут же. Bu yıl 17-ci yıl yarım tikilgan edi Sharof Rashidov ko'chasi. Hozir yarimi, ya'ni bir 500 metr qolgan. Bu dasturimizga 2018-ci yilga kirgan. 2018-ci yilda bu yo'lni turamiz, oxirigacha yetkazamiz. Ushbu muammolar nechog'li o'rganildi? Bugungi vaziyat bilan tanishamiz. Ochiq muloqotdan keyin yo'llarimiz juda yaxshi bo'ldi. 3 oy oldin juda qiyin edi yurishimiz. Kunligi buzilardi mashina, resursinardi. Mana qilib beribdi, rahmat qilgan odamga ham. Yangi hakim bo'lib, mana asfalt qildi yo'lni. U chekkasidan bu chekkasiga mashinalar ham bemalol o'tadi, odamlar ham hech qor yomg'irlardan yaxshi yuradi, o'tadi. Avvali juda yurib bo'lmas edi bu. Zo'r. Bu hakim ish qilyapti, yangiliklar qilyapti, yaxshi ish qilyapti. Mana yarmarkalar yaxshi, yarmarkalar bor, hamma sharoit bor. Ko'p yillar davomida ta'mir ko'rmagan, sotuvchilar, xaridorlar va yo'lovchilarni qiynagan notekis yo'l bugun mana bunday ko'rinishda. Chirchiqliklar bundan xursand. Shu bilan birga, Yangi yil bayrami munosabati bilan tashkil etilgan bayram yarmarkalari ham aholi uchun yana bir qulaylik bo'ldi. Oldin ichkariga kirib hamma narsani qidirib yurardik. Hozir hamma narsa bitta joyda, olamiz, ketamiz. Narx-navolar yaxshi. Shaharga qaraganda bizada Chirchiq shahrida yaxshiroq. Kuni kecha mana o'zimiz Toshkent shahrida bo'ldik. 15 ming, 20 ming sotilayotgan olmalar bizda mana 7 ming so'm, 5 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin.
Bozor ma'muriyati tomonidan yangi yil yarmarkalaridagi mahsulotlar sifati, narx-navosi, to'lov terminallarining ishlashi muntazam nazorat qilinmoqda. Chirchiq shahri aholisi ochiq muloqot vaqtida faol ishtirok etgan va qator savollar bilan murojaat qilgan. Telegram orqali yuborilgan bir murojaat va unga mutasaddilar munosabatini esga olamiz. 18-20 yetti abonentda tiklanish 114-uyining tomidan chakka o'tish haqidagi tasvirlarni jo'natgan. Marhamat, hozir efirga uzatamiz. Bu uylarning tom qismi uzoq yillardan beri ta'mirlanmayot. Kani haqida bizga murojaat qilishgan, marhamat. Haqiqatan ham bu Sharq ko'chasidagi 114-uyimizda tomdan chakka o'tish holatlari kuzatilganda joyga chiqib o'rganganmiz. Sektor rahbarlari bilan, mas'ul shaxslar bilan joyga chiqib o'rganilgan, o'tda yig'ilish o'tkazilgan. Hozirgi kunda fuqarolarning xalq talabidan kelib chiqib, bu yumshoq qoplamali tom qoplamasi edi. Hozirgi kunda ularning talabiga asosan yumshoq qoplamali tom qismi qattiq qoplamaga o'tkazilyapti. Jarayon ketyapti. Albatta, buning uchun qurilish tashkiloti biriktirilgan, smeta loyihalari hammasi hozir qilingan. Bank tomonidan imtiyozli kredit ajratilgan, hech qanday muammo bo'lmaydi. Tiklanish ko'chasi 114-uyining tom qismi profnastil qoplamasi bilan to'liq yopilibdi. Aholi bundan juda ham xursand. 17 yildan beri yashaganimizdan beri tomimizdan chakka o'tardi. Shirkat harakat qilardi, lekin samarasi bo'lmas edi. Ochiq muloqotdan keyin to'liq o'zgarishlar bo'ldi. Mana bu yil shirkatimiz bilan kelishilgan holda davlatdan kredit olib tomimizni profnastil bilan yopib berishdi. Uje mana tomlarimiz quruq, suv o'tmayapti, xonadonlar hamma ish qilib rozi. Ochiq muloqotdan keyin ancha-muncha o'zgarishlar bo'ldi. 114-uyimizda mana aholi bilan, domkomlar bilan kelishilgan holda yumshoq tom qismidan profnastilga o'tdik. Bank tomonidan uzoq muddatli kredit hisobiga banklarimizga ham rahmat, mana shuncha uzoq muddatli kreditlarni 10 yil, 1 yillik imtiyozli davr asosida bizga berishdi. 130 million ketdi mana shu profnastilimizga. Aholi ham mamnun, hamma xursand. Hududni ko'zdan kechirar ekanmiz, ichki yo'llar ta'mirga muhtojligini ko'rdik. Shuningdek, uyning fasadi va kirish yo'laklari ham ta'mir talab ahvolda. Tom bilan bog'liq muammolar bartaraf etilib, yaxshi o'zgarishlar boshlanibdi. Umid qilamizki, keyingi yilda qolgan muammolar ham ijobiy hal etiladi. Ochiq muloqot ko'rsatuvida namoyish etilgan ko'p qavatli uylardagi ayrim muammolar bilan bog'liq lavhani esga olamiz. 3-chi kichik tumanda joylashgan 62-chi ko'p qavatli uyning tomi ham ko'p yillardan buyon mukammal ta'mirga muhtoj. Aholi yoki shirkat tomonidan qilingan joriy ta'mirlar deyarli foyda bermayapti. Yopildi bir marta, yopilgan bilan yana baribir oqib tushyapti suv. Bilmayman, endi hozirgi paytga va'da berilgan yopib beramiz deb kutyapmiz mana natijasini. 15 yil davomida podezimiz remont qilingan yo'q, o'zimiz qildik pul yig'ib. Shirkat ana qilib berganlari qoparilib yotibdi. Eshik qo'yib berishdi mana bu yil. Yo'g'idim men qo'yib berishgan eshiklarini. Tom do'sti yarimi yopilgan, yarimi yopilmagan. Suvlar oqib yotibdi tepalarda. Hammani uyida, mana 4-chi etajda kim yashasa hammasini qo'yadi. Uyning hovlisi supurib tozalanmagan. Obodonlashtirish ishlariga shirkat ham, aholi ham befarq ko'rinadi. 3-chi kichik nohiyamizdagi 62-chi ko'p qavatli uyga Kamolat xususiy ijod mutolaa shirkati tomonidan xizmat ko'rsatib ketiladi. Bularni talabga asosan ham imtiyozli kredit mablag'lari ajratilgan bo'lib, hozirgi kunda bularda qurilish kompaniyalari biriktirilgan. Smeta loyihalari hammasi chiqqan, ta'mirlash ishlari davom etyapti. Mana ko'rsatilgandek, bularning nimasi ta'mirlash ishlari tomga qaratilgan, tomi yopiladi. 3-chi kichik tuman 62-chi uyda ham yaxshi o'zgarishlarni ko'rdik. Avvalambor aholi uyning tomi mukammal ta'mirlanganidan xursand ekanligini ta'kidlashdi. Ochiq muloqotdan so'ng mana shirkatimiz kirishamizni yopib berdi, tomimizni. Mana xudoga shukr, mana o'tmayapti. O'zlari xabar olib turibdi, har yomg'ir yoqqanda o'tdimi, o'tdimi deb telefon qilib xabar olib turadi. Yo'q, o'tmayadi. Xudoga shukr, yaxshi. 2 yil o'tvatdi. To'klarimiz chiqib, to'klarimiz ham uni kirib yomon bo'lib ketdi. Hozir xudoga shukr, remont qildik, yaxshi, hammasi hozir o'tmayapti. Endi bizada shu podez remontda bo'ldi, boshqa hammasi yaxshi. Bolalar maydonchasi endi xudo xolisa endi havo sovuq bo'lganligi uchun ozgina ta'mirdan to'xtab turibdi. Lekin xudo xolisa bular va'da berishdi, qilib beramiz deyishdi. Asosiy muammo bartaraf etilibdi. Kirish yo'laklari ta'miri, bolalar maydonchasini bunyod etish esa 2018 yil bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar rejasiga kiritilgan. 1300 metr kvadratda 62-chi domimizda kirishansi to'liq ta'mirda, tom qismi to'liq ta'mirdan chiqdi.
Xudo xolosa 2018 yilga bizani rejalarimiz birda 16 ta dom biriktirilgan menga. Shu 16 ta domni podyezdlarini to'liq 60 ta podyezdimizni to'liq remontdan chiqaramiz. Bolalar maydonchasi obodonlashtirish ishlariga 2018 yil rejasiga kiritilgan. Bu ishlarni abzatning oxiriga yetkazamiz. Ochiq muloqot ko'rsatuvi ijodkorlari Chirchiq shahrining Arancha mavzesidagi mana bu joyni deyarli 3 yildan buyon tasvirga oladi. Mana shu fursat ichida ushbu hududda istiqomat qiluvchi fuqarolari bilan ham ketma-ket uchrashuvlar bo'lib o'tgan. Lekin natijani o'zingiz ko'rib, guvohi bo'lib turibsiz. Hudud hamon qarovsiz, tashlandiq bo'lib yotibdi. Vaqtni kelmadi, musorab ketmayapti mana. Musor mashinaga nech marta telefon qilamiz? Musor dispetcherga qo'yamiz, vaqt topib ketmayapti. Mashin ahvol hech kim qaramaydi. Qarovsiz, doim qarovsiz. Buni hokimiyatga ham yozdik. Prokuror keldi, bunday qilib beraman, bunday qilib beraman. Hali qilib bermadi ham. Hech kim sizni qilib bermayapti. Ilgari bu bog'cha bo'lgan. O'shani talantlar qilib buzib ketgan odamga na chora ko'rilmadi, na boshqa ko'rilmadi. Orasatda qolib ketdi hamma ham. Bunga kimdir mas'ul odam yo'q bu yerda. Bir-ikki biz aytdik, mana bir-ikki odamlar chiqdi. Bo'lib beringlar, stadion qilaman. Bo'lib ber, stadionga qilaman. Bo'lib ber, servis quraman dedik. Yo'q. Mumkin emas deydi. Arancha hududida, Troisk hududida 8-chi, 10-chi, 9-chi mikrorayonlarda yangi chiqindi yig'ish maydonchalari qurilyapti, yangi tipdagi namunaviy. Bu ham keyingi yil 2018 yilga rejaga kirgan dasturga o'ylaymanki, bu anaqa muammodan qutulamiz. Lavha muallifi Arancha mavzesidagi mana bu xunuk manzara haqida kuyinib gapirar ekan, bir necha bor tasvirga olingan bo'lsa-da, vaziyat o'zgarmasdan qolayotganini ta'kidlagan edi. Mana endi bugungi holat bilan tanishing. Mutasaddilarning ta'kidlashicha, bu maydondan katta miqdorda chiqindilar olib ketilgan. Hududda yangi chiqindi yig'ish shaxobchasi qurilibdi. Shu bilan birga chiqindilar o'z vaqtida olib ketilishi nazorat qilinyapti. После передачи что было сделано конкретно? Вторая – это мусоросборочный пункт, второй уже был построен. Второй вот здесь, первый при въезде в нашу махалю было это сделано. На нашу вообще махалю необходимо 4 мусоросборочных пункта. И вот теперь сейчас согласовываются вопросы на уровне хакимията, чтобы построили нам третий мусоросборочный пункт. Но изменения здесь очень большие произошли. Несколько месяцев тому назад, когда первый раз телевидение приезжало, это небо и земля. Но еще работы много. Базу халларда, что ахвалы, чихынды, жиғыш майдан участке, что обормастан, что домлана атрофы, да, арықларге ташап кетіп отты. Что аранчы худуды да азыр туртты, chiqindi yig'ish maydonchalari ishga tushirildi. U yerdan chiqindilar har kuni olib ketilyapti. Grafik asosida Chirchiq shahrida bu yil 22 ta yangi tipdagi chiqindi yig'ish maydonchalari qurilib bitirgizdi. Keyingi yil xudo xolasa yana 30 ta qurilish rejalashtirilgan. Chirchiq shahri Usmon Nosir ko'chasi 7-chi uydan Akromova. Shirkatimiz ishlamayapti, yer to'ladan suv oqib yotibdi. Bunga nisbatan qanday chora ko'rishimiz mumkin? Ya'ni bu yerda shirkatni bee'tiborligiga qanday bir chora ko'rish mumkinligini so'rashyapti. Usmon Nosir ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uyimiz Fresh Asia xususiy mulkdor shirkati tomonidan xizmat ko'rsatib ketiladi. Bu masala bo'yicha xabarimiz bor, joyiga chiqqanmiz, bir necha marotaba sektor rahbarlari bilan yig'ilish o'tkazganmiz. Haqiqatdan bunaqa murojaat bo'lgan, podval qismida suv bo'lgan. Fresh Asia xususiy mulkdori tomonidan hozirgi kunda u suv bartaraf etilgan, podval qismi quruq i dizastansiya tashkilot tomonidan obrabotka qilingan. Usmon Nosir ko'chasi 7-chi uy aholisidan tushgan murojaat va uning javobini yodingizga soldik. Endi mazkur manzildagi bugungi holat bilan tanishish maqsadida avvalo yertolani ko'zdan kechiramiz. Yertoladagi avariya holati bartaraf etilgan, ammo quvurlar eski, mukammal ta'mirga muhtoj. Ulangan joylardan suv tomib turibdi. Tozalik ham talab darajasida emas. Tizzagacha suv edi, polnosti suv oqib yotardi kanalizatsiya turbasidan. Ochiq muloqotdan keyin mana sal o'zgarish bo'ldi, o'rtacha ahvolda. Shirkatga ko'rib, hammasini ko'rib ta'mirlashdi. Oxirigacha mukammal ta'minlanmadi. Podyezimiz, biz remont, eshigimiz yo'q.
Были проблемы. Даже и сейчас есть, даже зайдете, увидите все равно последствия. У нас, слава богу, все, мы сделали свое. Заткнули, как говорится, друг, все, сырость есть. Это же случилось недавно, она еще даже не высохла там. Есть, но сделали. Главное, перекрыли, мы и то рады этому. Мана нетилдан бери яшиман, подъезда ким билади, качондан бери эшик йок. Ман туғрида тураман, шамол ғизиллаб маникига киради. Уларга дахли йок. Ха деб келади, квартплатдан тўлинглар, квартплатдан тўлинглар. Мен айтдим уларга, ман бошқа квартплатни тўламайман. Қачон подъезда эшик қўйсаларинг, ўшанда тўлайман дедим. Подвалдан чиқадими, нима чиқади, ўша сув борлиги учунми, зах борлиги учунми, таракан босиб ётибди уйда. Зўрга йўқотдим, яна чиқаётди ҳозир. Kommunal muammolar yoritilgan yana bir lavhani namoyish etamiz. Qurbon plus xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatiga qarashli 2-chi kichik tumanda joylashgan 7 ta ko'p qavatli uylarda yashovchilar va'da qilingan mukammal ta'mirni kutaverib charchashdi. 16 yildan beri turaman, 16 yildan beri shu tom oqat. Remont qilaman yana oqaveradi, remont qilaman. Har dushanba kuni ta'mir boshlanadi dedi, bo'lmaydi hech, kelishmaydi. Mazkur manzildagi 8-chi uyda ham muammolar bisyor ekan. Ayniqsa, yerto'la va tomdagi nosozliklardan aholi qiynalayotgan ekan. 4-chi qavatdan mana tom yopilmadi, buyulgan va'da beruvdilar. Mana уже sentyabr keldi, avgust oyida yopamiz deb. Remont qilamiz, yana shu ahvol. Tomib turadi qishda, suv ustimizga, spalnyaning ustiga tovara ko'p qo'yamiz. Холодно, сырость, очень сильная сырость у нас. Свет часто отключают, сейчас осень начнется, холода начнутся, очень будет. И свет отключать будут, и воду отключают у нас. Лет 15 вообще никакого такого ремонта не было. Я живу на первом этаже, у меня зимой полметра мох поднимается. Мы обшили пластиком, и сквозь пластик все равно это проходит, и вот вытирает, понимаете, это вонь такая. Вот мы живем на первом этаже, как можно где-то что-то подмазываем с улицы, это, но это мало. Вы знаете, вот у меня одна мечта, что проведут отопление, чтобы сухо было. Шуниндек, бу манзилдаги ички йўллар ҳам таъмирга муҳтож, болалар майдончаси йўқ. Площадки у нас нет. А здесь песок выгребли. И вот в этом песке они играют. Здесь кошки суд, здесь много чего грязи. А детям играть негде. Mazkur muammolar yuzasidan shirkat rahbarining fikrini so'radik. Ish rejamiz bo'yicha mana bu yili 567 million kredit oldik. Undan 8 ta uyimizni ta'mirladik. Endi 2018 yilgi qolgan 8 ta uyimiz yana rejalashtiryapmiz. 7-chi uyimiz birinchi kichik nohiya. Bu o'zi aslida 2017 yil reja dasturiga kirgizganmiz. Bugungi kunda 1 kvadrat metr tarifimiz 300 so'mligi uchun kreditimiz aholi tomonidan pul tushum sustligi uchun endi keyingi yilga qoldirildi. Demak, yuqorida ko'rsatilgan lavhadagi ko'p qavatli uylarimizga Qurbon plus xususiy uy-joy mulkdor shirkati tomonidan xizmat ko'rsatib ketiladi. 2017-2018 yil kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik davrida belgilangan kredit dasturga asosan kredit mablag'lari olingan bo'lib, 5 ta ko'p qavatli uylarning tomi mukammal darajada yopilgan. Undan tashqari o'z mablag'i evaziga temir eshiklar, kodli qulflar, kirish yo'laklari ta'mirlangan bo'lib, 6-7 ko'p qavatli uylarga ham kredit mablag'lari ajratilgan. Hozirgi kunda 6 ko'p qavatli uyni tom qismi mukammal yopilgan. Jadval asosida 7 ko'p qavatli uy ham ish olib boryapti, muammo bo'lmaydi. Birinchi kichik tuman 7-chi uyning tomi mukammal ta'mirdan chiqarilibdi. Aholi xursand. Он меня текла очень сильно, полностью закрыл он мне крышу. Сейчас у меня крыша не текёт. 6-chi uyda yashovchilar tomonidan aytilgan muammolar ham o'rganilibdi. Uyning tom qismida joriy ta'mirlash ishlari olib borilgan. Yerto'la tartibga keltirilgan. Bizda o'zgarishlar juda katta bo'lmasa ham o'zgarishlar bo'lyapti. Shirkatimiz tomonidan sekin asta tomimizni bir qisman yopib berdilar. Yer to'ladi muammoni ham qisman yangilab berdilar. Hozirgi vaqtda yer to'la quruq, tomdan chakka o'tgani yo'q. Endi xudo xolisa keyingi yilga shirkatimiz bizga kattaroq va'da berdilar. Uy yo'laklarini remontini qilib berishga i ko'chamizni mana yo'laklarimizni remontini qilib beraman deb va'da berdilar. После вашей передачи почаще приезжайте к нам. У нас вот больших таких вот перепадов со светом не было и подвал, по крайней мере, вот я на первом этаже пока сухо.
2018 yılda bu hududdagi ichki yo'llarni ta'mirlash va bolalar maydonchasi qurish rejaga kiritilgan. Qolgan ishlarimizni 2018 yilga xudo xolisa yana qo'shimcha kredit olib, shu uylarimizni to'liq remontdan chiqazmoqchimiz. Fasad qismlari, yerto'la, kirish yo'llari, temir eshik qo'yish, misol ichki yo'llar ham bolalar maydonchasi qurish rejalashtirilganmiz. Ochiq muloqot vaqtida shahardagi tibbiyot muassasalari faoliyati ham o'rganilgan edi. Xususan, 2-oilaviy poliklinikadan tayyorlangan lavhada binoning eskiligi, ta'mir talabligi, ayrim joylarda tomdan chakka o'tgani hamda yoritish tizimi yaxshi ishlamayotgani ta'kidlangan edi. Oradan o'tgan vaqt davomida imkon darajasida kamchiliklar bartaraf etildi. Shahar hokimiyati ko'magi bilan binoning tom qismida elektr ta'minotida joriy ta'mirlash ishlari olib borildi. Binoning kapital ta'miri esa 2019 yilga mo'ljallangan. После передачи «Ochiq muloqot» в нашей поликлинике были сделаны некоторые замечания с помощью нашего хакимията, с помощью нашего горздравотдела. Мы все эти недостатки устранили. Были замечания, что финансирование со стороны населения, были нарекания, что недостаточное финансирование для поликлиники. В связи с этим мы не могли полноценно оказывать помощь. Вот буквально в ноябре месяце нам выделили большую сумму денег через хакимият, 20 миллионов. На них мы приобрели шприцы, перчатки, реактивы для лаборатории, для флюорокабинета приобрели флюорографическую пленку. У нас есть рентгеновский кабинет, есть флюорографический кабинет, но у нас нет диагностики ультразвуковой аппаратуры, нету. У нас не хватает врачей. То на сегодняшний день из 34 ставок, которые выделены на нашу поликлинику, у нас врачей всего 14 человек. Поэтому вот проблема, чтобы нам все-таки помогли кадрами, чтобы врачебные кадры пришли к нам. Yodingizda bo'lsa, Chirchiq shahridagi umumta'lim maktablari o'rganilib, ayrim kamchiliklar o'rtaga tashlangan edi. Shu mavzudagi lavhadan parcha namoyish etamiz. 12-chi umumta'lim maktabi oshxonasidagi palapartishlikdan, antisanitar holatdan ko'nglimiz g'ash bo'ldi. Bizni ko'rib shoshib qolgan oshxona xodimi biz tasvirga tushayotgan har bir holatga u aybdor emasligini qayta-qayta ta'kidlashdan nariga o'tmadi. Muzlatkichga ishlayotgan, ishlamayotgan gaz plitalariyu pechlarga nazar tashladik. Tasvirlar holatini anglatib turibdi. Izoh ortiqcha. Sinf xonalarini ham bir aylandik. Allaqachon ish muddatini o'tab bo'lgan eshik oyna romlari o'quvchilar tomonidan bir amallab bo'yab epaqaga keltirilgan. 9-sinfda 41 nafar o'quvchi bor ekan. Geografiya darsida 28 nafar o'quvchi qatnashyapti. Agar qolgan 13 nafar o'quvchi ham darsga kelsa, bu sinf xonasida ancha tiqilishib qolishardi. Hozir betda 30 ta odam sig'adi, 15 ta parta turibdi. Shunaqami? Sizlar sinfingizda 40 ta. Nechta odam sig'maydi shunda? 11 ta odam qayerda o'tiradi? 3 ta o'tiradi. Maktab oshxonasi ijaraga berilgan. Ishlayotgan Madina Service biznes xususiy firmasining rahbari bilan tushuntirish ishlari olib borildi. Hozirgi kunda hamma kamchiliklar bartaraf etildi. Oshxonadagi shu ko'rsatilgan kamchiliklarni hammasini qo'limizdan kelgan bartaraf qildik. Bilasiz, yangi bir tartibga ko'ra o'quv yil yangi o'quv yilidan boshlab har bir sinfda o'quvchilar soni 35 nafar. Biz esa lavhada afsuski hattoki bitta partada ikkitadan oshiq o'quvchi o'tirganligi bo'ldi. Bu 12-chi maktabning 9-chi sinflarida 40 nafar bolalar o'tirilganligi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017 yilgi 15-chi martdagi umumiy o'rta ta'lim to'g'risidagi nizomni tasdiqlash to'g'risidagi 140-chi sonli qarorning 28-chi bandida belgilangan me'yorlar bo'yicha tegishli maydonga ega bo'lgan umumta'lim muassasalarining sinflari to'liqligi 35 nafar tashkil etish kerak. Hozirgi kunda 2017-2018 o'quv yili ushbu sinflarning bo'linishi haqida biz shahar moliya bo'lim bilan hamkorlikda hozir ishlar olib borilyapti. Bir hafta 10 kun davomida bular
Yangi sınıf ochiladi, yangi korpus sinfxonasi bilan ta'minlanadi. Sinfxonalar bilan ta'minlanadi. Mazkur lavha efirga uzatilgach, shahardagi barcha umumta'lim maktablarining kommunal holati, o'quv jarayonlarini tashkil etilishi va oshxonalardagi sharoitlar qayta o'rganib chiqildi. Shu ko'rsatuvdan keyin barcha maktablarda yana bir bor inventarizatsiya va tekshiruv ishlarini amalga oshirdik. Tanqid ostiga olgan bevosita o'sha 26-22 maktablarda o'zimizni kuchimiz bilan qilinadigan ishlarni hammasini amalga oshirib ko'rsatilgan kamchiliklarni bartaraf etib qo'yildi bugungi kunda. Men ochiq muloqotdan so'ng maktabimizda, demak, o'sha tegishli choralar ko'rildi. Ayniqsa mana shu oshxonadagi o'sha kichkina bir ta'mirlash ishlari, tozalik, sanitariya ahvollariga e'tibor berildi. Ayrim sabablarga ko'ra o'sha qilingan tanqid albatta mevasini berdi deb o'ylayman. 12-chi umumta'lim maktabi oshxonasidagi antisanitar holat imkon darajasida bartaraf etilibdi. Tozalik nazoratga olingan. Maktab ma'muriyatidan 41 nafar o'quvchi o'qiydigan 9A sinf muammosi haqida ham so'radik. Bugungi kunda qo'shimcha partalar qo'yilishi hamda shu sinfda o'qiydigan 4 nafar o'quvchini o'zining mikrohududidagi boshqa maktablarga o'tkazish choralari ko'rildi-da, hozir sinfda 37 nafar o'quvchi ta'lim tarbiya olmoqda. Bundan tashqari o'quvchilarning davomati alohida nazoratga olingan. Mahalla noziri bilan birgalikda har kuni maktab rahbariyati davomatni o'rganib bormoqda. Davomat bugungi kunda 98-99% ni tashkil etmoqda. Jonli efir vaqtida Chirchiq shahri aholisidan juda ko'p qo'ng'iroqlar bo'lgan. Bir nechta murojaatda aynan bir masala ko'tarilgan. Ya'ni Chirchiq-Toshkent yo'nalishi bo'yicha arzon jamoat transportiga ehtiyoj juda kattaligi ta'kidlangan. Bu masala mutasaddilar tomonidan o'rganib chiqildi va aholi talabiga binoan Chirchiq-Toshkent oralig'ida bir emas, ikkita 198-chi va 199-chi avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yildi. Toshkent shahar 198-chi marshrutda ishlayman. Yunusobodga qatnayman. Bir oy bo'ldi marshrutimiz ochilganiga. Nechta pul yo'l kiradi? Yo'l kiramiz 1200 so'mdan. Juda ham zarildi, qulay bo'ldi-da, shu sanatoriya bo'lsa-na o'tiramiz-da, shu metroga yetib olaman. Boradigan joyimga shu. Va tez yurishda juda yaxshi qildi, xalq xursand. Har safar ochiq muloqot dasturidan so'ng aholi murojaatlari tegishli hokimiyatga taqdim etiladi. Boshqa tuman va shaharlardan farqli o'laroq, Chirchiq shahar hokimiyati tomonidan har bir murojaat o'rganib chiqilib, natijalar tegishli tashkilotlar bilan bir qatorda ochiq muloqot ko'rsatuv ijodiy guruhiga ham yuborilgan. Imkon darajasida murojaatlarda ko'tarilgan masalalarga yechim topilgan. Ayrimlari, ya'ni uzoqroq vaqt talab qiladiganlari esa kelgusi yil uchun manzilli dasturga kiritilgan. Eng muhimi, hech bir murojaat e'tiborsiz qolmagan. Bu esa shahar rahbarlari o'z vazifasini sidqidildan bajarayotganidan, Chirchiq shahrida yashovchi aholining muammolari bosqichma-bosqich bartaraf etib borilayotganidan dalolat beradi.